İstoriya rubrikasini devam ettiramiz dostlar. Bu sefer Rossiyada ishlaganim eng ko'p ovoz to'plabdi. Hozir sizlarga o'sha vaqtni o'ylasam birinchi bo'lib xayolimga keladigan eng o'sha yuragimda qolgan voqeani sizlarga gapirib bermoqchiman. Xullas 2013-yil taqdir taqozosi bilan yigitchilik endi Rossiyaga ishlagani borganman. Endi 18 ga to'lganimga 4 kun bo'lganda Rossiyaga ishlagan chiqqanman va u yerda bozorda ishlaganman, zelin bog'laganman. Shunaqa bitta voqea bo'lgan, har bir odam dilida qolgan voqea bo'ladi, o'shanda meni ham bitta voqea dilimda qolgan. Xullas do'stlar, endi biz qishloqda o'sganmiz, jaydari, chapani to'yib ovqat deb ko'p-ko'p ish qilib o'rganganmiz. Endi shunaqa bo'ldi, u yerda obetimni ham qilib beradigan bo'ldi u yerdagilar. Endi uyalaman, menda shunaqa odat bor, biru taklif qilmasa o'zimdan o'zim ana qilib ketishga uyalaman. Bu endi yoshlikda bo'lgan, ba'zi bir va'da berdim, aytib beraman deb. Kimdir uchun kulgili bo'lishi mumkin, kimdir uchun og'riqli bo'lishi mumkin. Menga masalan g'alati shusti uyg'otadi bu narsa. Xullas, abitda rosa qornim och qolib ketdi-da, men aytdimki, abit qilaylik desam 50 rubl pul berishdi o'sha payt menga va unga pirajka olishimni aytishdi. Endi biz yana aytaman, qishloqda endi jaydarcha yeb, anu nima deydi, yeb to'ymaydigan, ishlab charchamaydigan vaqtimiz. Bordim 50 rublga 2 ta pirajka berishar ekan. Pirajka ham qanaqa yaxshi chiroyli pirajka, lekin biz 6 talar yeymiz undan. Masalan, ne to'lka biz meni yoshimdagi. Xullas, men aytdimki, musofirchilik endi mayli 2 ta pirajka bo'lsa ham rizqim shuyaga, endi musofirchilik oson bo'lmaydi, qiyinchilik bo'lsa ham mayli, shu chidab sabr qilishim kerak dedimda, ana 2 ta pirajkani yedim. 2 ta pirajkani yedim, qornim to'ymadi, lekin xudoga shukr, normal bo'ldi. Keyin ishxonaga keldim. Qaytib ishlaydigan joyimga keldimda, oradan bir yarim soat vaqt o'tgandan keyin rahbarim aytdiki, pirajka qani dedi, olib kelmadingmi dedi. Aytdim, oldim pirajka, olib yedim, yevordim desam, voy o'lmasam, ikkalasini yevordim dedi. Men aytdim, men g'alati bo'lib ketdim, o'zi menga 2 ta pirajka kam endida, не только menga, hammaga 2 ta pirajka kam. Endi u plan qilgan ekan, bittasini u yedim, bittasini yeyman. Men shunaqa plan qilgan ekan. Endi ishonsanglar, shunaqa uyalaman, endi uchustdan men tasvirlab berolmayman. Shu darajada yuragimda qolib ketganki, endi bir yig'lashni bilmayman, shunaqa xo'rligim keladi, nima deydi, dardimni kimga aytishni bilmayman. Endi qaytarish iloji yo'q uni, qaniydi iloji bo'lsa-ki, men shunday qaytarib bersam, не только bitta pirajka, 2 ta pirajkasini qaytarib bersam. Endi shunaqa bir nima deydi, biz endi shunaqa tarbiya ko'rganmiz, nima deydi, uyalchangroq, tortinchoqroq, biroq chaqirmasa bormaydigan shunaqaroq bo'lib o'sganmiz. Endi bu gap men xuddi birovni nima deydi, ovqatni yeb qo'yganday, birovni rizqini yeb qo'yganday his qila. Endi men bola bo'lganman, tushunmaganman u narsani. 50 rubl berib 2 ta pirajka olib kelsa, 2 ta pirajka sen o'zing yeysan deb tushunibman. 2 ta pirajkani yeb qo'yganman men. Lekin qani bittasi degandan keyin, endi men 300 tumanni men tasvirlab berolmayman do'stlar. Shu darajada men g'alati bo'lib ketganman, ko'zlarimdan yosh oqib ketdi, shunaqa xo'rligim kelgan. Ba'zi kunlar o'tdi, men hamma o'sha ishlagan odamlarimdan, o'sha rahbarlarimdan hammasidan mingdan ming roziman. Men hech qanaqa bu xafa bo'lib ularni anaqa qiladigan joyim yo'q. Mingdan ming rahmat hammasiga. Shu sabab bugun men shu kungacha yetib keldim. Bu bilan nima demoqchiman, ba'zi erkak kishini boshida har doim har xil vaziyat bo'ladi, bu uchun tushkunlikka tushish kerak emas. Naqorat aytadiki, qiyinchilik insonni yo yanada kuchliroq qiladi yoki sindiradi. Siz har doim kuchliroq qiladigan tomonni tanlang. Dunyoda yutqizish degan, sinish degan narsa yo'q o'zasida. Yo yutasiz yoki tajriba orttirasiz, ya'ni shunaqa xulosa. Ey, men shundan xulosa qildimki, demak harakat qilishim kerak, hech bo'lmasa o'zimni abitimni o'zim bemalol ololing degan darajaga chiqishim kerak degan maqsadlar bo'lgan. Endi 10 yil bo'ldi, 2013-yil bo'lgan voqea bu. Musofirdagi yurtdoshlarim bo'lsa, hamma aka-ukalarimga ilon joningizlar sog' bo'lsin, Alloh ishinglarga, kasb-koringlarga baraka xayr berib, tez kunlarda yurtimizga kelib to'ylar, chiroyli uylar qilinglar. Kimni hayotda ozgina bo'lsa qiyinchilik bo'layotgan bo'lsa, do'stlar, aka-ukalar, o'tadi. Hammasi o'tadi. Bu dunyoda hech narsa abadiy emas, sizlar. Hammasi o'tadi. Yaxshi kun ham o'tadi, yomon kun ham o'tadi. Siz hozir yomon palajeniyada bo'lsangiz, yo hayotingiz qiyin bo'lsa, o'ylamang, butun umr shunaqa bo'laman deb. Ozgina hayotingiz qaysidir qismi shunaqa bo'ladi. Xudo xolisi shunaqa chiroyli, shunaqa bir siz xayolingizga 7 uxlab tushingizga kirmagan hayot sizni kutyapti. Mana men bu kunlarda xayolimni uchiga ham keltirmagan, lekin orzu qilganman. Kimdir meni tomosha qiladi, kimdirga meni hayotim qiziq bo'lib aytib beraman degan narsa meni 7 uxlab tushimga kirmagan. Nima deydi? Bizga qiyin, Allohga oson. Luboy yigitni, luboy joydan Alloh rizqini berib, nima deydi? Siz kutmagan joydan rizq berib, kutmagan darajaga chiqib ketishingiz mumkin. O'sha uchun birinchi o'rinda odamkanchilikni mustahkam qilib, qiyinchilikka bardoshli bo'lib, gazini bosinglar. Xudo xolasi biz kutgan kunlar bizni kutmoqda. Hammaga omad.